Alaykum, assalomu alaykum, hurmatli Arzon savdo kanalimizning obunachilari. Akalar, bugunga shu arzonchilar, optimchilar qishlog'idan Azamjonga yangi partiya kelgan ekan, o'shalar ko'rsatamiz akalar. Yoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib ketamiz. Azamjon, tuzukmisizga? Tuzukmisiz, yaxshimisiz? Ha, yaxshimat. Bugunga bu qolar zo'rdan ketdi-ya. Qirg'iziston Bishkek buqalaridan bo'lsam ko'rsatishni boshladik. Narxlarni xudo xolasa arzon qilib kelishtirib beramiz akalar. Bugunga bir 10 boshcha buqa bor. Обзор ni o'tib ketamiz bugunga. Akalar, buqa nima deyapti bu? Buqani чёткий sidan bu. Shved. Oyoq qo'li baquvvat. Oyoq qo'llari ham mana baquvvat. Akalar, ko'ringlarchi. Narxlarini qancha deyapsiz buni? Bozordan 500 ming, 1 million o'tib beraman. Yana bu kanalda yangilik uchun sizni obunachilaringizga kelishtirib beraman deyapti. Bo'ylari ham shu 1.20, 1.20 ekan. 1.20 fil. 1.20 plus. 1.20 ga olaverasizlar. Narx 12,5. 17,5. Qancha o'tib berasiz bundan? Sizni obunachilaringizga 200 mingdan o'tib beraman. 17 million 300 ming so'm akalar, yaxshi narx bo'ldi. Telefon qilishingiz xayri bor. Telefon qilaveringlar, xayri bor, o'tib beriladi. Доставка vodiy bo'ylab bor. Endi bu ikkinchisini ko'rsatib o'tamiz. Shvediyadan so'ragan akalarimizga Qirg'izistonda. Yeb ichishlar, qo'ra akalar mana. Somondan boshini ko'targan yo'q. Bo'yini o'lchama qo'yavering, Azamjon. 1.18, 19. 1.18, 19 bo'ylari. Mana akalar, yedishni bir ko'rsatib o'tib ketay. Bunisicha sho'xroq ekan. Bu uchinchisini ko'rsatamiz. Qora panterasidan so'ragan akalarimiz uchun narxlarni xudo xolasa bozorda arzon kelishtirib beramiz. Narxlarini qancha deysiz buni, Azamjon? Mana shu ikkosi 16. 2 16 million so'mdan kami bor, o'tib beriladi. Xayri bor. Telefon qilaverasizlar. To'rtinchi buqamizni ko'rsatamiz, unsa qani ketdik. Bu buqa nima deyapti akalar? Oyoq qo'llari ham baquvvatidan ekan. Necha pul deyapsiz buni? 15,5. 15 million 500 ming so'mdan kami bor mana shu ikkalasi. Telefon qilishdan xayri. Telefon qilinglar, xayri bor, o'tib beriladi akalar. Mana bu ilk jupi bo'ladi bu buqani. Bunisi 60 zo'r. Buqa nima deyapti? Buqa cho'tku. Bo'lsa buni 16, nariga 15 bo'ladi. Agarda uni o'zini olaman deydiganlar bo'lsa, 16 million so'm kami bor, buni o'tib beriladi. Oyoq qo'llar baquvvatdan Qirg'izistondagidan so'ragan akalarimiz uchun. Bo'ylari 1.15 deb. 1.15 plus minus bo'ylari akalar. Mana bunisini ko'rsatingchi, Azamjon. Stakan tuyoq. Bunisini ko'rsatingchi, Azamjon, qani. Вообще yash narsalar. Qora panterasidan oylari 5 oy, 6 oylik. Eng kattasi 1 yosh plus minus akalar. Ham taxmin aytyapmiz biz ham. Buni narxini qancha deymiz, Azamjon? Bo'yni bir o'lchab qo'ying. Bo'ylari Narxlari 12,5 dan mana shu 3 ta kichkina. 12 million 500 ming so'mdan uchovi bir joyga oladigan akalarimiz uchun. Eng kattasini bo'yi 1.8, 1.8, 1.9 tushyapti akalar bo'ylari. Qo'la yosh narsali ekan. Ob baraka topasizlar. So'm qani bunisini ko'rsatingchi. Bu xola hasha kechagida intilyotibdi akalar. Bu xola kecha kechqurun yetib kelgan. Tanlashadigan bo'lsa 300 ming plus minusi bor. Agar yakkalab olaman deydigan akalarimiz uchun 300 ming so'm plus minus. Narxlar bozorda ancha arzon bo'lyapti hozir. Mana oxirgisini ko'rsatib o'tamiz. Eng kichkinasidan. Cha. Eng kichkinasidan so'ragan akalarimiz uchun. Bo'ylari necha chiqyapti? 5. 1.5 ga olaverasizlar akalar. 1.7, 1.8 chiqyapti endi. Bo'yiga tortishib o'tirmaymiz akalar. Muhimi bizga sifati bo'lsa bo'ldi. Xudo xohlasa bir joyga oladigan akalarimiz uchun nechi puldan, Azamjon, bu? Hammasi. 14 o'tib beramiz, aka. 8, 14 million so'mdan kami bor, o'tib beriladi. Bir joyga oladigan akalarimiz uchun. 13,5 hammasini olish. 13,5 milliondan deyapti, akalar. Shoshilamiz. Aloqaga chiqaveringlar. Bo'lsam bugungi roligimizni tugatamiz. Akalar, kanalda yangilar obuna bo'lib, like tugmasini bosib ketamiz. Bundan ham arzon joydan chiqarishga iloji boricha harakat qilamiz. Kommentariyaga otangga rahmat deb yozib ketamiz.